Assalomu alaykum, Avtodom obunachilar. 22 mart 2026 yil Farg'ona moshina bozoridan Gentralar orasiga kirib kelganmiz. Bu videoda Gentralar bo'ladi. Gentraga qiziqadigan akalarimizga videoni jo'natib qo'yamiz. Video boshlamasdan layklar bosaveramiz. Xudo xohlasa, video foydali bo'ladi. Haftani har yakshanba kuni Farg'ona moshina bozorida bozor bo'ladi. Gentra so'raganlar, yil necha, aka? 15. Pulichi? 6800 kam bor. Mexanikada yur, metanda? Propan, to'rtinchi поколение. Краска lari? Aka, краска orqa balon tepasida, uchta detal almashgan, kapot ustiga narsa tushib ketgani uchun. Yurgani qancha, aka? 340 000. Propanda ekan, general beramizmi? Gaplashaveradi, aka. Beriladi, xudo xohlasa. Nomeringizni ayting, aka. 90. 90lik 303 18 23. Aloqa qilib ko'ramiz. Navbatdagi Gentramiz yil nechi? 15. 15. Pulichi? Puli 7000 kami bor. 7000 kam bor. Yevro. 1 yevro. Yurgani 230. Краска lari? Oldi kapot betida. Bitta oldi kapot betida. Mexanika ekan, do'stlar, чехол lar, barlar, коврик lar joyida. Metanda, ha? To'rtinchi поколение metan. General beriladi, ha? Mexanika. General. Generalni 1,5 yilga beradi. 1,5 yilgacha bor ekan. Nomeringizni ayting to. 95lik 838 838 71 72. 71 72 aloqa qilib ko'ramiz. Xo'p, Gentra oqidan so'raganlar. Yil necha ekan? Yili necha ekan? Yaxshimisiz? 18. Pulichi? 8900 dan olib beramiz. 8900 kam bor. Yurgani qancha ekan? Bu yana, aka, 296 ming. 296. Краска lari? Toza, калинка si bor-ku, kasali muncha пятно si. Пятно si bor калинка da. Avtomat degan, do'stlar, чехол lar, barlar, полик, коврик. Сиденье Malibuniki. Gap yo'q. Motorlari, aka. Metan, propan nimada, aka? Metanda. General chiqadi? General bor. Aka, yaqinda bo'ldi. Yaqinda motor qildi. 2000 ham yurgan yo'q. Nomeringizni ayting, aka. Buni tayyor. 91lik 660 00 51 aloqa ko'ramiz, do'stlar. Aka, yil nechi ekan Gentrani? Assalomu alaykum. Ishlab bo'lyaptimi, aka? Yaxshimisiz ayyomlar bilan? Yil nechi ekan? 2019. 19. Pulichi? Сразу pulini aytaveramiz. 8200 bo'lishi. 8200 bo'lishimi? Aha. Yurgani qancha ekan? Yurgani 180. 180. Mexanik ekan, do'stlar, чехол lar, полик. Обогрев сиденья, ABS hammasi bor. Сиденье, обогрев, ABS lar bor, xudo xohlasa. Краска larichi, aka? Краска ni, краска bitta qanotda bor. Bitta qanotda пятно bor. Metan, propan nimada bu? Metan, to'rtinchi поколение. To'rtinchi поколение metanda. General chiqadimi, aka? Chiqadi. General bor ekan. Nomeringizni ayting, aka. 99 lik. 99 deng. 972 972 80 80 40 aloqa ko'ramiz. 144 80 44 179 ming yurgan. Aloqa ko'ramiz, do'stlar, kelishtirib beriladi, xudo xohlasa. Xo'p, Gentra so'raganlarga navbatdagi Gentramiz 2022 yil. Puli qancha ekan, aka? 10,5 ming kam bor, a? 10,5 ming, xudo xohlasa, kami bor. Yurgani qancha ekan, aka? 40 ming yurgan. Mexanika so'raganlarga краска lari? Top-toza. Toza краска si. Рихтовка si ham. Рихтовка si ham yo'q. Tayyor holatda ekan, metan. Metanlari bor ekan. General? Yo'q, chiqmaydi. Faqat оформление. Faqat оформление ekan, do'stlar. General chiqmas ekan. Tayyor holatda, расход lari xudo xohlasa yo'q, краска si ham yo'q deyilyapti. Nomeringizni ayting, aka. 50 lik 50lik 551 551 59 59. 59 59 aloqa ochib ko'ramiz. Navbatdagi Gentramiz yili necha ekan, aka? Yili yaxshimisiz, aka, Gentra? Yili 17. 17. Pulichi? 7600 kam bor. Yurgani qancha ekan? 102 ming tabloda ko'rsatyapti. Tekshirib olaverasizlar, rullar Malibu rullar qo'yilgan. Avtomatda, do'stlar, mashinamiz. Краска lari? Oldi qanot, orqa eshikda. Ikkita oldi qanotdagi краска si. Bitta orqa eshikda o'sha kam zarar. Xo'p, metan degan, ha? General chiqadi, ha? General chiqadi. Dokumentda xudo xohlasa muammo yo'q. Nomeringizni ayting, aka. 70 lik 70lik 019 019 4 7 aloqa ko'ramiz. Akalar, Telegram kanalga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Avtodom chiziqcha 77 chizing. Dehqondan moshina so'raganlarga. Ha, moshinalar ham bo'lsa sotiladigan, reklama ham qilib beramiz, xudo xohlasa. Yil necha ekan, aka, Gentrani? 15. Yaxshimisiz? Pulichi? Assalomu alaykum. Puli, aka, 7000. 7000 bo'lishimi, aka? Shu beramizmi yo'q? Sunnatiga. Ozmoz. Xo'p, краска lari? Bitta qanot. Bitta qanotda. Yurgani qancha ekan? 189. Mexanik ekan, a? Multirullar, наворот lar bor ekan, чехол lar, полик lar joyida. Pioner magnitofon. Balonlari yaxshi holatda. Yangi. Metan, propan? Nima? Metan. Metanda general Beriladi. beriladi. Nomeringizni ayting aka. 94. 94 132 132 05 50. 05 50 ga aloqa qilamiz, do'stlar. Ichgan aka. Yili 19 ga 20. Bu ham o'zidan 19 ga 20. Pulichi? 9000. Наворот lari bor. Yurgani qancha ekan? 113 ming. Краска lari toza. Mexanika bu ham. Bu ham mexanika, multirullar. Xo'p, balon holatlari ham Yangi. Yangi holatda. Metan, propan nimada aka? Metan zavod. Metanda, заводской metanda. General Yo'q, оформление. Faqat оформление. Nomeringizni ayting aka. 94 94 132 132 05 50. 05 50 ga aloqa qilamiz, orqadan so'ragan. Bu yil necha ekan Jentran aka? 20. Pulichi? 10 200. Yurgani qancha? 180 118. Краска lari? Пятно si bor, avtomat ekan bu. Xo'p, truklari ham bor ekan. Metan, propanmi aka? Поколение metan. Поколение metan, general beramiz, a? Nomeringizni ayting. Nomeringizni ayting. 91lik. 91lik 111 111 00 00 53. 53 aloqa quramiz. Savdoyingiz bersin aka. Jentramiz sotilyapti.